Assalomu alaykum akalar, ukalar. Cobalt mashinasini qabul qilib qo'ygandik. Bu mashinamizga premium balonimizdan qo'yib beryapmiz. Premium Falcon 205 ga 65 15 Eco original ko'chati. Hamma faslga ketadi. Ishlari ham to'g'ri burchak, kvadratni. Akamiz Toshkentga qatnar ekanlar, balonni zo'ridan qo'yib bering dedilar. Toshkent bobidan qo'yib berdik. Injig'idan. Premium Falcon. Kimga shunaqa balonlar kerak bo'lsa, akalar bemalol kelaverasizlar. Arzon va chiroyli qilib ishlaringni bitirib beramiz. Manzilimiz Marg'ilon Katta Limozor. Bonusga har doimgidek azot damlab berdik. Har xil turdagi balonlarimiz bor. Bemalol kelib qo'ydirib ketishlaring mumkin. 205 ga 65 15 Falcon Premium. Manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahri Kattali Mozor degan joyda joylashgan. Bemalol kelib ishlaringni bitirib ketishlaring mumkin. Sog' va salomat bo'linglar. Nima bo'libdi uka? Valla prujinasini qarab qo'yyapti. Yaxshi ekanmi? Ha, zo'r aka.